Piramidana yaklaşık oldum piramideki orkamız ozira mikrofonumuz bu şam oldu kançalık özünü kabul kılıyor bilmemiz ağzımız yakışı boruyat bormayatın albette kamerada tutup oramız dostlar bu yıllarda yıllarımız
İslamik Grand M villası. Bana bir yerde ben kuzatım kameradan kur yapıza bu çeydi. Yani daha uzak olan yukarı kısmı bu çeydi. Kuzatım kameralarını. Taş kasabıda düğümüz o değil. Yani villaya okşap kalan buluşmuydu. Lekin minin aksariyat yani bizdeki aksar bizdeki içki tarafı karatılıyor. Bu o digine yani güdeyen zaman talebi cevap verirken teknolojiyle boyatılan villa hisoblanadi. Demak biz villa aytiramiz. Bismillahir rahmanir rahim. Biz villaning ichkari tarafi. Darvozaning ichkari tarafi mana shu ko'rinishda. Bu yerda kirganimizda o'ng qo'limizda hojatxona. Tashqarida hojatxona. Bu qorovulxonaning bu tarafdan ham eshigimiz bor. Tapçanın yanında küçükleyin padvalımız var. Orada banka hemen şu okşayın aslında saklasayı buladı. Şimdi bana havlumuzu onu göstereyim. Yani havlunun saklasın. Orada arça tarafları var. Bunu işte arça tarafları koruyalım. Bu yani seke seke tutta bu bora yaptı. Bu da orası diyorum. Sonra merdara buladı. Orada bana şu arakçılardan suyla ötüpüldü. Aşağıdan şu suyla ama şuradan aylanıp ot biterdi. Havluda çuvalı yakın bir avaz bulundu. İş durutmuş. Hem şamal dinlendirmez. Yakın bir şamal. Şimdi, yani bir nasıl takşe devol qo'shimiz yo'q aytdik. Mana atrofdan xalas ko'ramiz. Daje bizni yerimizdan qatdi uylar hammasi. Ular bizni ko'ra olmaydi. Biz ularni kuzatish imkoniyatimiz bor. Mana bu joyda tapchan qilib qo'yilgan, tapchan. Va yuqori qimlik. Bu yerda qishda 1.5 metr, 1.5 metr, 2 metrgacha qor bo'ladi. Va yovvoyi hayvonlarni ko'rsak bo'ladi. Mana to'g'rimizda shu katta suv omborimiz bor, plyaj deyiladi. Uje hamma biladi piramida. Biz piramidadan yukarıdamız. Bana bu vada kralı ile bir yolda içimiz suyu yani yukarıdı. Akhalı içimiz suyu şuradan kirli. Doğrudur. Vada kralı ile şuradan. Bir yolda hem bulak suyu var. Hem vada kralı ile su var. İçimiz suyu. Şimdi oğlu dedi kapit finanslarımız var. Bunu satın kuşatmışlarımız. Oğlumuzda kaçlarda sağ olalım.
Judayam chiroyli. Zaklyonniy oynali eshik. Bu yerda dush xonasi bo'ladi. Sizlarga уже qo'yib beriladi. Va xuddi shunaqa eshigimiz bor. Xuddi shunaqa eshigi bor, qo'yib beriladi. Mana hovlini yana bir ko'rsatdim-da. Hol yani zal kısmı. Bu yönde atakların tizimi aynen Panasonic firması tekişinleri, kampanyası tekişinleri elektrik peçkeli orada tüken yani şurada peçkeden bu joyda 3'te var 3'te peçke ve orada da yumuşak meyve ve kontaktanız var böyle böyle bir dam alıp filizim kurup ya non işte yok ki kocuğum ya gerdet kısayım orada hop. Bu yerda chap tarafimizda kuxna bor. Kuxnamiz ko'rib tursiz. Kuxnaning mebellari ham aynan shu villaga moslab, ya'ni rangiga moslab qilingan. Bu yerda kuxnada barcha texnikamiz bor. Kerakli texnikalar bor. Masalan, xalat deylik, pech va mikrovolnovka yuqorida Goodwill kompaniyasi tegishli, ya'ni firmasi tegishli va Hoffman firmasi tegishli elektr plitkamiz bor. Albatta, bu yerda mitishka bor. Mitishka. Qisqasi kerakli narsa hammasi bor. Hammasi bor. Pichoqlarimiz ham mana antiqa pichoqlarimiz ham bor. Choylaklarimiz bor. Hamma narsa bor. Qisqasi kelib yashasak bo'ladi. Dam olish uchun juda ham qulay joy. Havosiga de gap yo'q. Bunaqangi tabiat O'zbekistonda juda ham kam hududlarda qilingan. Men bor demoqchiman, bunaqangi tabiat. Bu yerda vilkalar, pichoqlar, qisqasi hamma narsa bor. Vilka, pichoq, hamma narsamiz bor. Sochiqlar deymiz, yana qo'shimcha pichoqlar, idishli og'lar, kattaroq laganlar bor. Laganlarimiz bor. Skavrotkalarning har xil turlari, lestrotkalar. Bu yerda yani kerakli ziravorlarimiz bor. Bu tarafta esa kurushka piyolalar, stakanlar, hamma narsamiz bor. Mana bu yerda ham narsalarimiz bor ekan. Do'stlar, bu yerda mana shu kuxnada qo'l turgan hamma mebel texnikalar qoladi. Idish tovoqlar ham hammasi qoladi. Uyimizning bahosi, ya'ni bo'lganlarning bahosi 415 000 dollar. $415 000 bu. Yani kelishadigan narx bemalol sotib olsa bo'ladi. Kelishib aynan Islandik brendlar sotib olsa bo'ladi. Kuxna, kuxna, ya'ni zalga uyg'un, studiyaviy variant deyiladi. Ya'ni zamonaviy tilda studiyaviy variant. Patologlarimiz 3 m baland. Lyustralar ham qandillarimiz yuqorida patologimizni qandillar ko'ryapsiz. Juda ham antiqa qandillar qilingan. Galogen chiroqlar, yuqorida patologdagi aboylar ham juda ham o'zgacha tibdan tanlangan. Keyin biz to'liq tanishtirish harakat qilamiz. Mana bu banya. Banya chiroqni yoqamiz. Banyamizda panoramali oynagimiz bor, derazamiz. Yani hovlini uyimizni orqasidagi hovlini ko'rsak bo'ladi va qilinglar ko'rsak bo'ladi. Bu aynan qish davrida tabiat chiroyli tus oladi, ularda qorda bo'ladi, juda ham chiroyli bo'ladi. O'sha paytida mana shu fizika salonida, turistik salonlarda dam olib kuzatsak bo'ladi atroflarini. Xo'p, chiqqanimizdan keyin bu yerda bochkamiz bor. Mana yuqoridagi bochkadan shu bir chelak suvni o'zimiz ustimizga quyamiz va bahrama olamiz. Aynan shu fesi va turistik sauna birlashtirilgan. Aynan bu saunada shu yerdan bahrama olsak bo'ladi. Endi mana biz tashqaridagi nimamizni yopyapmiz. Panoramali oynagimizni. Panoramali oynani yopdik, chiroqlarni o'chiramiz hammasini.
va zakirjonlik oynagimiz bor. Xo'p. Do'stlar, asosiy prixoshkamiz to'g'rida yuqori qavatga ko'tariladi. Zina joylashtirilgan. Yuqori qavatga ko'tariladi ham. Bu yonimizda zina ostidagi xona, ya'ni prashna xona deyiladi. Prashna bu kir yuvadigan xonamiz. Isteralni qo'yilgan. Barcha avtomat tizimlar shu yerda joylashtirilgan, ya'ni boshqaruv tizimlari. Har bir xonadagi alohida, qaysi bir xonada zamikana bo'lsa, butun obyekt emas, aynan o'sha kerakli xonada avtomat o'z ishini bajarib, elektr tarmog'ini uzib qo'yadi va ta'mirlab turib, yana holatda boshlasak bo'ladi. Ta'mirlanadi. Bu birinchi yotoqxonamiz, aynan birinchi qavatdagi ikkita katta krovat qo'yilgan. Aboylar ham o'ziga jalb qiladigan, dam oladigan tarzda qilingan. Xonamiz juda ham nima deydi, rangi juda ham yaxshi. Odamni o'ziga jalb qiladi va dam olish uchun juda ham yaxshi xona qilingan. Va albatta bu yerda ham Panasonic asosiy tegishli elektr pechkamiz. Ayniqsa bu yerda xonani havosini almashtirganda yoki xonaga yorug'lik tushirish uchun plastik romadan akvaplastik romadan qilingan. Bu yerda shkafimiz bor, kerakli kiyimlarimizni saqlab qo'ysak bo'ladi, sochiqlarimiz, shunga o'xshagan narsalarni shu yerda saqlab qo'ysak bo'ladi, do'stlar. Bu birinchi xona edi. Albatta videoni to'liq ko'ringlar. O'tgan safar qilingan videoda ko'pchilik ko'ngli to'lmagan ekan, biz yana aynan shuni to'ldirish maqsadida keldik. Qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Eshiklari ham juda ham antiqa tarzda ranglar tanlangan, aynan xonaga moslangan. Bu yerda bir xillik, ya'ni uyg'unlashgan ranglarni ko'ramiz. Bu birinchi sanuzel xonamiz, ya'ni uyning ichidagi sanuzel, tashqarida ham sanuzellarimiz bor. Ko'rdingiz, dushlarimiz, savonlar ham tashqarida yetarlicha. Va albatta to'pli pol qilingan, mana to'pli polni boshqaruv tizimi. Albatta buni boshqarish ham uchun bilmayman. Xo'p, mana bu kattagina. Ya'ni radiatorli spalni qilingan. Ota-onalar aynan bu xonada dam olsa bo'ladi. Bu yerda ikkita tarafdan deraza romi o'rnatilgan va bu yerdagi romimiz esa juda ham katta listli qilingan, do'stlar. Panoramani, ya'ni tashqaridagi bassenni ko'rsak bo'ladi, xonani bemalol ko'rsak bo'ladi. Xonamiz juda ham yorug'. Qandilga o'rin qolmagan, chiroqlarni yoqmasak ham bo'ladi. Vashvaniya qilingan. Shu kiyim sochiqlarimizni aynan shu shvanerlarga taqlab qo'ysak bo'ladi. Bu xonada ham Panasonic elektr pechkamiz bor. Aynan shu xonani isitish uchun ikkita pechka o'rnatilgan. Xo'p. Biz endi do'stlar birinchi qavatni deyarli ko'rsatib bo'ldik. Endi sekvenslari bilan yuqori qavatga ko'tarilamiz. Mana bu asosiy kirish eshigimiz. Aynan shu eshikning ro'parasidan biz zina orqali yuqoriga ko'tarilib olamiz. Endi biz zinada ko'tarilayotganimizni yuqoridagi qandillarni ham ko'rsatib o'tamiz. Juda ham chiroyli qandil ilingan, biz yaqinroqdan ham buni ko'rish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Mana qandilimiz. Yaqinroqda ko'rganimiz qanaqangi chiroyli qandil. Ushbu villada Islamic Grand nomli villamizda juda ham o'zgacha tarzda yondashilgan. Xo'p, biz o'ng tomondan boshlaymiz. Yuqori ko'tarildik, o'ng tarafimizda aynan pastdagidek bu yerda ham kattagina bolalar xonasi bor, ikkita katta krovat qo'yilgan. Ushbu xonada ikkita Panasonic pechkasi o'rnatilgan. Albatta, shvaner va deraza romlarimiz o'rnatilgan. Yuqorida forchkani ko'ryapmiz. Aynan shu forchka orqali xonani havosini almashtirish imkoniyati juda ham yaxshi bo'ladi. Ushbu xonadan chiqqanimizda o'ng qo'limizda yana bitta sanuzelimiz. Bu yer dush ko'rinishida qilingan. Barcha kerakli narsa unitazlar, dush va BD qo'l yuvish kabinasi umumiy qilingan. Hammasi bor.
duşumuz yani sanuzun zonida. Bu yerda ham kattagina. Otalar uchun mo'ljallangan xona. Aboylari juda ham zo'r tanlangan. Aboylarga gap bo'lish mumkin emas. Xonamiz ham juda ham yorug'. Mana e'tibor berayotgan bo'lsalaring, mana yuqorida o'ziga xos qandil ilingan. Aynan bu xonani ko'rib qo'shib turibdi. Albatta bu yerda ham ikkita mana elektr pechkamiz o'rnatilgan bo'lsa, ushbu joyimiz Toshkent viloyati Bo'stonliq tumanida joylashgan Yubilyarniy qishlog'idagi yagona grand, ya'ni islomiy grand villasi. Bu yerda ko'ryapmiz do'stlar, kattagina xol, ya'ni zalimiz bor. Zalda tapchan qilingan. Do'stlar, e'tibor bergan bo'lsangiz, ushbu villada ikkita sanuzel bor va vannani kuzatganimiz yo'q. Lekin shuni ham e'tiborda chetda qoldirmanglar. Xohlovchilar bo'lsa, aynan mana shu joyda ya'ni qayiqsimon vanna aynan bu villaga olingan. Bu yerda aynan vannaning ostidagi joyimiz, ya'ni suv ketadigan santexnik ishlar qilingan va kafelman juda ham chiroyli shakllar berilgan bo'lsa. Bu tapchanimiz, ya'ni suvimiz Namangan shahrida tayyorlangan, hammasi yong'oq daraxtidan qilingan. Bu yerda ko'rib turibmiz, katta panoramali ikkita deraza ro'yimiz ko'ryapmiz va atrof kaftdek ko'rinib turibdi. Atrofi juda ham kaftdek ko'rinib turibdi. Quyosh ham mana chiqishini ko'ryapmiz do'stlar. Aynan bu villaga o'zini nurlarini yuborishi juda ham yaxshi. Yorug'lik yetarlicha. Xo'p, mana atrofimiz mana shu to'g'rimizda, ya'ni piramida bor. Piramidaning yonidagi o'sha nima deydi? Suv ombori deymizmi yoki plyaj deymizmi? Hammasi bor. Havo juda ham yaxshi, mana shaboda shunaqa mayin shaboda esib turibdi. Odam yoqimli. Aynan bu yerda boshqa hududga nisbatan havosi boshqacha ekan. Ikkita tog'ni orasida shamol keladi va o'ng tarafimizda ham yo'l bor ekan, shamol yo'li bor ekan. Shu shamolning yo'nalishida villa joylashgan. Xo'p, bu yerda mana yuqorida forchkani ko'ryapmiz. Aynan shu forchka orqali xonalarning havosini almashtirsak bo'ladi. Yana bir narsaga to'xtalib o'tishimiz kerak. Bu villada konditsioner yo'q. Chunki konditsionerga hojat ham yo'q. Bu yerda faqat qish vaqtida xonalarni isitish uchun elektr panasonik pechkalardan foydalansak, yozda esa aynan tabiatning o'zini mayin shabodasidan foydalanamiz. Sababi salqin va yoqimli shaboda esadi. Mana to'g'rimizda proyektor, ya'ni kinoteatr. Proyektorimizni derazalarni pardadan tushirganimizdan keyin juda ham chiroyli ko'rinadi. 200 dan oshiq pulli kanallar ulab qo'yilgan, sputnikka ulangan, sputnik orqali bemalol kerakli kanallarni o'zingizga olsangiz bo'ladi. Va bu yerda yumshoq mebel qo'yilgan. Yumshoq mebelimiz ostida chiqadi. Bemalol suyanib, ya'ni oilaviy dam olsangiz bo'ladi. Demak do'stlar, villamiz biz 1-2 qavatni ko'rsatdik. Mana balkon. Balkonda kichkinagina stulchamiz bor. Ya'ni kofe damlab ichib o'tirsak bo'ladi. Mana atroflar. Masalamiz bor. Do'stlar, albatta videoga o'z fikringiz bildiring, like'larni ayamang va bizdan uzoqlashmang, xudo xolasa yangi obyektlarda ko'rishuncha xayr. Bu safargi videomiz to'liqroq bo'ldi degan umiddamiz. Hammaga rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sizlar bilan men Hajjon Tursunov, maxsus Toshkent viloyati Bo'stonliq tumanining Yubilyarniy qishlog'idagi yagona islomiy grand villasidan video tayyorladik.